Bir kun bittasi o'zini zo'r tvida ishlaganini maqtanmay qo'ygan ekan, o'lib qopti. Вообще, как бы так себе начало, чтобы bu yomon start, чтобы sizlar uyalmasdan boshlashinglar uchun. Bo'ldi, aka. Yoshi maktablaringda forma qanaqa bo'lgan? Shu haqida men sizlardan so'ramoqchi edim. Real nabot forma qanaqa edi sizlarda maktabda? Obязательная форма, чтобы прям kirgizmaydi usiz. Men agar konkretni kirgizmaydigan forma haqida gapirsa, bizda unaqa forma yo'q edi. Hamma xohlagandek kiyardi. Men shuncha aniq forma deya olmayman. Ko'k bo'lgan bo'lishi mumkin. Ko'k ko'pchilik kiyardi. Qanaqa qilib kirgizmasdi? Nima kiyib kelsang kirgizmasdi? Men maktabda o'qigan paytimda bizda ko'k ko'ylak kiyib kelish mumkin emas edi. Ya'ni och ko'kroq ko'ylak bo'ladi-yu, unaqa kiyish mumkin emas edi. Jinsi shim kiyish mumkin edi. Любой maktabda mana shu mumkin emas. Ko'k bo'lganmi? Shortingda ham mumkin edi. Shorti. Xullas menda realni jinsi shim shu och ko'kimtir o'zi anaqa rubashkalar bo'ladi-yu maktabda bilasizmi? Klassikki. Bizda bo'lmasdi. Realni bizda paypoqqa prezervatsiya qilardi lekin. Maktab paytimiz realni paypoqqa ana qilinardi. Sizlar maktab paytingizda? Bizda qarang, yozda paypoqqa aksent berilardi. Bolalar tapchiganda mana shuncha paypoq bilan kelishardi. Ana unda yana shortigida tushunyapsizmi? Mayli, prikol boshqachasi-yu, biz paytda maktab paytimiz kalta paypoq bo'lmasdi-ku. Qiziq. Aytaman, deb. Po suti biz men maktab paytimda aytib beradigan bo'lsam, bu shouni tomosha qilayotgan odamlar poxod tug'ilmagan, men maktabda o'qigan payt. Ha, siz maktabda o'qiganingizda aka shu dinozavrlar uchgan, shunaqa bo'lgan. Eslishtoga Sharif akam 92-yil, 1992-yil tug'ilganlar. Yo'q, formaga aka, mayli, forma. Endi o'qishingizga masalan bez galstuk kirgizmaslik, maylimi? Bez galstuk, lekin bizda realni qattiq bor. Men bitta tushunmaydigan tarafim ta'limga nima aloqasi bor-da? Misol uchun, deylik, mana oddiy misol, bu narsa kulgili emas, jiddiy. Misol uchun imkoniyati yo'q. Farzandni imkoniyati yo'q. Yoki siz dizayner bo'lmoqchisiz. Aytaylik-da. Kelajakda siz dizayner bo'lib yetishib chiqasiz yoki-da bizga hozir kommentariyada yozib tashlashadi, ta'lim vazirligidan kiradi-da. Yozadi kommentga ham. Bu disiplinaga o'rgatadi. Ну, disiplinaga ota-ona ham o'rgatib qo'yaveradi, в принципе, hayot ham o'rgatib qo'yaveradi. Hech kim meni galstukda Jakob taqib yurgan bolalar disiplinerman deb bo'lib ketgani yo'q-da. Menda juda grafik zo'r bo'lganda. Menda nima bo'lardi? Maktab paytimda shunaqa darajada o'ylanmagan jadval bo'lgan, randomni bo'ladi-ku, bilasizlar-mi uni? Prosta spawnerlar o'tirganda shunday tuzib yorganda jadvalni. Kimdir maktab payti kunini, rasporyadik kunini hisoblab chiqadimi uydan? Yo'q, qarang, yo'q. Darsni qarang, demoqchimanki, darsni hisoblayotgan odamda mana ikkinchi soat jismoniy tarbiya bo'lardi-da. Undan keyin jismoniy tarbiya tugab, bizda matematika boshlanardi. Matematika xonamiz issiq bo'lardi-da bizda. Tir bo'lib kirib. Undan keyin chiqilardi-da bizda mehnat bo'lardi. Mehnat darsida biz anov lesami nima deydi anov, uni kesardik anaqa narsalar kesib, bir nima narsalar yasayirdik-da. Undan keyin yana bitta qanaqadir сложный fan bo'lardi. Vatan tuyg'usi misol uchun. Misol uchun, yo'q. Samiras. Mana jismoniy tarbiya deganiga esimga keldi. Jismoniy tarbiyaga meni o'zimda konkret zo'r pretensiyam bor-da. Hayotimda bo'lgan voqea. Maktabda o'qiymiz, ikkita o'rtog'im bilan. O'rtog'im qanaqadir qiz bilan tanishib qopti, xullas dugonasi bor ekan, yur menga sherik bo'lib kel deb chaqirdi, birga bordik kechqurun. Baxtga borganmizda, endi bu bizning rayon emas, bu chekka rayon. Ya'ni o'zi bezori bolalar, boshqa endi biz yoshmiz. Bordik, xullas qizlar ham chiqdi. Endi qizlar qanday tushuntirib bersam ekan, ular to'yga kelishgan ekan, qaraysiz, bahona to'yga chiqish i pomadalar как положено qo'yilgan, tushunyapsizmi? Lab maytda, pomada maytda. Mo'ylov do'rda. Bilib olasiz-da, hozirgi qizlar ham pasti shunday qiladi, lekin bila olmaysiz. Ularni labi qaytdaligini, ularni bilasiz-da, mana ku labingiz, siz ko'rib tushunyapsizmi? Ko'rinib. Akasi shu bo'ldi xullas. O'rtog'im qochib ketdi. Siz qop ketdingiz. Ha, men hali qizlarning ismini zo'rqa bilish ulgurganman, qop ketdim. Endi ana bolalar koptok qilyapti-da meni bor-ku. Shunda yotqizib koptok qilyapti. Shu yotgan paytim eski tushib ketdim. Ha, o'sha payt yotgan paytim nima meni qutqara olar deb o'ylayapman-da. Maktabda bizga o'rgatishganmi, jismoniy tarbiya hayotda kerak va shetda kerak bo'lmasa menga ishlatish shaytda kerak emas edi. O'ylayapman-da keyin. Mana u menga qanday yordam berardi? A ti ne попробовал? Хоп, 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 хоп. Aqlsizman, manda qalar bor-ku mana. Hop. Anvarlar bor. Ne qara? Amunday qilib bittasini ko'ziga. Hop. Bo'lardi, bo'lardi. Keyin hop. Ha. Ular meni bilasmi, foyda nima qilishadi dedi? Hop, qamishasiz men baxt yerlarini tozalay dedim. Men prinsessa o'rinda edim. O'sha sen fizrani ishlatishni bilmagansan. Физруктивны внимательно эшитиш керак эле, фақат топ тепиш керак эмасда. Физрук на старт, внимание, маршта ҳаётда период қолиш керак. Та, ана бала
Бяхке деген уже на старт внимание деген. Уже как бы претензиялар чыққаны бұл марш деген. Ошында 100 метровканы беріш керек еді. Енді сіз шуна қадырсыз, бірақ мен проблемалардан қоч білмеймін. Оны халқы мақты болады. Шуна қызым? Мәктеп пайтым зор болады. Узыр кәпізді болды. Қызығымас қатты. Мана чорак келеді кү. Хар бітті мәктепті чорак болады. Бірінші чорак, екінші чорак келгенде, бір хіл пайтылар, енді мен көп активист болғанмын. Оқшайды? Bizda har bitta sinfda mana shunaqa bola bo'ladi, takoy. Endi anu aktivizatlarda yurib, anu kamolot, tamolot yoshlarda to'q shunaqalarda faol bo'lganim uchun darsga kam kirardim-da. Mana biz maktabda bunaqalar chimirish qilardik. Darslarni vashi ko'p o'tkazib yubordim. Birinchi ustozlar qo'rqitardi. Birinchi stadiya qo'rquv. Ustozlar qolasan, ikki olasan, u bo'ladi, u mamnaqa. Ikkinchi stadiya shans berish stadiyasi boshlanardi. Ya'ni ke topshirib ko'r, xarna uchingni qo'yib beraman yoki anaqa tipa davay o'zing topshirib ko'r. 3-chi stadiya primanievat, ya'ni u bu narsa olib kelib ber bo'lardi. Ya'ni misol uchun qog'oz, kanchalar endi bilasizlar ustozlar uchun kerak-ku, ular bechoralar o'zini oyligidan rasvot qilib uni topshirish kerak-ku. Kanchalar pantsalariga so'rardimi? Unda ham o'tmasa 4-chi stadiya boshlanardi. Yalinish. Bo'l u avtomatikki qo'ylardi baribir uchorakda. Biz uni his qilib qolganmiz-ku oxirgi payt. Hozir prosta fishka shundaki, videoni ko'rayotganlar bilib qoladi-ku. Hozir o'qituvchilarning dushmani bo'ldingiz-da. Oxiricha u siz harakatsiz uch chiqardi-da. Harakat qilib, chiranib olsangiz-chi, uch chiqardi choragingiz. Bormasangiz 4 chiqardi-da o'sha chorak. Fizikada вот настолько, ну, прям настолько тупой man. Что? Нет, серьезно. А, башка фанларда вообще эйштейсиз. Не, норм. Чидаса болады. Ты охренел? Рус тілде яхшымын, инглиз тілде яхшымын, француз тілде номер 1 болғанмын вообще мектебім, докажан. Но мерден. Мектеп пайтында гаплашамыз. Не, я парле ан франсай. Я тут франсай ан экол. Мерде деген сөз. Есімнен шығып кеткен, мен қарпты сөз естіп жүрмін. Дерьмо деген, рахмат. Sizni fransuz sizga o'xshaydi. Baholab berdingiz. Kстати, meni fransuzki murvini hozir merde. В принципе, fransuzkini siz qanaqa bilasiz? Zo'r bilasizmi? Просто merde degan so'z bilan. Men je parle français deyishni bilaman. Je m'appelle Sharifjon deyishni bilaman. Ratatou ko'rib katta bo'lgan bu bola. Nima bu? Ratatou degan multik bor bilasiz? O'shani ko'rib katta bo'lganga o'xshaydi. Nimaga? Bo'ldi, unuting bo'ldi. Masalan, fransuzki multik bo'lgani uchun tupoy. Sizga masaga biz qancha rolga kirishib ketdik. Daska tanishdi. Qilib o'kirib qo'yish kerak sizga nima balo? Chunki berish kerak. Menda soqovlar tilda. Fransuz tili deganingizga maqsadlar haqida gap kelib qoldi. Mana ahamiyat beryapsizlarmi? Nima maqsad bilan fransuz tilini o'tkazishlarga demoqchisiz? Hamma emas. Mana oxirgi paytlarda shunaqangi bitta etalon degan etalon paydo bo'ldi-da, ya'ni bir maksimalizatsiya degan narsa paydo bo'ldi. Mana oxirgi payt juda ko'pchilikda maqsadi butun umrlik maqsadi qora jentra olish. Uni tanirovka qilish, ikki sotix uchastka qurish, Yulduzmonova to'yiga kelish, Shohruxxon shu kelishi i har men bilan selfi qilish. Har bir oyda ikki marta bochkaga chiqib kelish. Mana mana shu oxirgi bit ko'p odam ichida etalon bo'lib qolmoq, hayotim maqsadiga aylanib qoldi shu. Hozirgi kunda endi bu shunaqa submadaniyat paydo bo'ldi qanaqadir. Kultura. Subkultura. Ну, брат, birinchidan bunday olib qaraydigan bo'lsak, agar siz boshqa bu ja orzu emas, narsam deysiz, siz bilmaysiz, u odamning ichida qanaqa orzusi bor. Bu kak norma hisoblanib qoldi. Hayotdagi takoy. O'zim uchun apros o'tkazganim uchun gapiryapman-da. Uriving bo'lib qoldi. Bu kak butun bu urivingga erishish degandek bo'lib qoldi. Va jentrasi yo'q odam sifatida men bu mavzuda ko'p gapira olmayman-da. Chunki bu kishimda ham orzusi jentra olish. Qora tanirovka qilish. Nasanje, men mana bu moshina olish mavzusini o'ziz ham kelamiz gaplashgandik. Men kirdim, saytga kirib narxlarni ko'rdim. V принципе, da men mashinalarga munosabatim, men hech qaysi o'zimiz mashinani yaxshi ko'rmayman, prям juda. Ba, Cobalt sal bo'lmay, meni interesniy mashina men uchun. V принципе, дальше интересного ничего нет. Но narxlarini ko'rib, сразу meni bor muhabbatim, hamma narsam v принципе uchib ketdi. Uchib ketdi. Men xohlamayman bu mashinani olishni. No, bolalar, короче, mashina minaman degan bolalar, mana shu xursand bo'lib ishga borib kelib yurgan bolalar yaxshigina havas qilib qo'yadi, chunki arzon emas-da. U jentrani olib tanirovka qilish narsa deydi. 18000 ketib qoladi. 18000. Siz oyligingizni hisoblasangiz, u realni orzu-da, shu gapsiz bochkaga chiqish 4 yil yig'ib keyinki O'zbekiston oyligi. Oylik bilan. Oylik qancha? Nimaga o'qigansiz professiyangiz bo'yicha? Men
Men professiya bo'yicha kollejda ovoz rejissurasini bitirganman. Ne, kollej zvuk rejissura. Kuzat trekim sujeniya qilaring. Ko'p esti ishlash bilan men qiziq. Bilishim kerak payde. Lekin o'qmaganman. Ne, okay. Universitetda qayerda o'qiyansiz? Universitetda o'qmaganman, jurnalistika institutida o'qiganman, 2 kurs Moskvada, keyin atchlenni o'qib ketganman. Sen qayerda kollej bo'lish? Men faqat maktabda o'qiganman, yo litseyda o'qiganman, kollejda emas, litseyda o'qiganman, Inyazda o'qiganman, akademiyada. Akademik litsey nimaga? Maktabni dagonkasi. Universitetga xullas. Ha, anu tipa Dota'da birini bersang, stan bilan debit qilib qo'ysang, shunaqa deymanmi, tipa? Ma'lumot. Boshqa. Xullas, yo, meni sertifikatim bor-da, git tarjimon degan sertifikat berishgan. Sertifikat berishgan, senga git tarjimon degan. Bo'pti, boshqacha savol. O'sha xo'p, bitirgan o'qishlaringda hozir oylik qancha bo'lardi? Agar men hozir shu yo'nalishim bo'yicha institutda o'qib, agar bitirib chiqqanimda, meni O'zbekistonga shu MTRK ga olishganida kamida ovoz rejissyor yordamchisi bo'lib ishga kirardim. Boshida bir 2 yil chiranib olardi siz. Olardi bir ovoz rejissyori qilib. 2 million atrofida oylik olardim men. 2-2,5 million atrofida patolog. 150 million. Xullas O'ylab tur. Yo'q, aka qarang. Xullas, bir kuni oyim telefon qilyapti. Ishda o'tiribman. Aytayapti ham, akam uylanadigan davr, akam uylanish kerak, ertangdan to'y bo'ladi. Ana uyga sovg'a, ana pota qana shunaqa narsa bo'lyapti. Ayam telefon qilib, Timur, karochi, savatda mevalar kerak, deyapti ayam. Xo'p, domanda organizovat qil, bo'ldi. Turibga qo'yilgan, qiziqmas. Hayot kim, qayerdan pul topasan, umuman kimni farzandisan, unaqa narsa qiziqmas. Uni topish kerak uni. Ha, mayli, deyapman, ishim ko'p. O'rtoqlarimga shohga qo'yaman, bolalarga qo'yaman. Bolalar mana shunaqa sistema ekan, bilasizlarmi, nima o'zi domon, Shohjoxon aytdi. To'yga mana bunaqa narsa qilinadi, savatga meva-peva solinib, o'ralib boriladi, deyilyapti. Bo'pti, mayli, gap yo'q, deyapman-da. Shohjoxon ayt o'tdi, bor Chorsuvda bor ekan shunaqa joy, u bu bola aniqlashtirgan, ketgan Chorsuvda topgan, polni divizionaki qilib hal qilishgan, telefon qilyapti. Karochi, eshit. Savat bor ekan, paloncha aytayapti, endi u ayam shunaqa tonda gapirdiki, men o'yladim, u akamni taqdirini hal qiladi deb o'ylandi, u meva. To'g'risi, akamni baxtini hal qiladi deb o'ylandi. Amali. Ne, raz takoye dela dedingiz. Raz takoye dela, mayli, mendan ketsa ketsin, obro ketmasin, akam uchun qilyapman-da. Mayli, nima ekan desam, yaxshi qilib qiberaman deyapti, $80 deyapti. Bo'pti, fiks deb $80 bo'lsa mayli, endi boshqa ilojimiz yo'q, davay deyapti. Bo'pti deyapti. Bir payt vaqt o'tdi, bolalar terdirgan, savatni ham alohida narxi, meva-cheva terdirgan, katta bir 30 kilolik nimadir olib kelishdi bolalar. Uni liftda ko'tarib olib chiqqanmiz uyga. Keyin endi uyimizga mashina keldi, Isuzu, Pisuzu, hamma narsalarni ortdik qizga, kelinga, unga, bunga, hamma narsa kirib dishak. Qani, shkaf tushayotgan narsalarmi? Ha, ketdi, hamma uyga ketdik. Bir payt savatni kelinni uyiga olib kiryapmiz. Kelinni uyiga savatni olib kirdik. Endi lokkillab, endi 8-inchi etaj emaylab qolganmiz. Og'ir desa. Bu tipa baxt uchun da, bir marta. Mayli endi, akam uchun любой narsadan voz kechyapman. Keyin nima qildik? Tashqarida kutib turibmiz. Vaqt shu darajada sekin o'tyapti-da. Zerikib ketdim-da. Как будто вайнерларда videolarini ko'rganda edim. Dadam, как раз, mana. Mana ko'ra rep eshitgan yaxshi. Keyin shunday dadam qilyapti-da, davay tushinglar, narsa olib tush kerak deyapti. Anu savat prosta qaytyapti-da bizga, ichida faqat ananas yo'q bo'ldi. Men xuy banda etdi-da. Men umr harakat qildim-da u uchun-da. Prosta etdan ananas shunday olishdi-da. Prosta qaytarib yuborishyapti-da. Biz uni tushirib, qaytarib yana uyga olib ketdik-da, eng qizig'i. Akam dobrosi chi demadingiz? Akam dobrosi qiziqmas. V prinsipe akam qiziqmas bo'lib qoldi, tushunyapsizmi? Umuman-da. Yo'q, mana shunaqa narsalar itakdali ko'p. Juda ko'p mana shunaqa narsalar. Bizning to'ylarimizda o'zi bunaqa mavzular. Sizlarda har doim to'yxonada bo'ladimi? Nima? Toshkentda tepa har doim to'yxonada. Bizda ham xos to'yxonada bo'ladi. Da, bizda ham har doim to'yxonada, no bizda suyitda boshlanadi hovlida. Suyitda. Prosta to'yda akalar, amakalar bor-ku. Amaklarda главный qarori bu miyangda kompressor qilib cho'tki qilib chiqarish. Boshlanadi, garochi. Ey, davay qimillalaring, dvijeniya ham boshlanaring deb keladi. Maqsad uyda yig'ishtirish bo'lsa, masalan, nugacha 4 ta bola uyda tayyorlaydi to'yga. 7 ta amak turadi lekin boshingda. 7 ta amak turib shunaqa miyalaydi endi ko'rsang. Buni sizga jo'natadi, buni sizga. O'zi ideya bo'yicha bu eng baxtli kuning. O'sha amakilarni oldida zasluzhenniy chort degan unvon beriladi sizga. Xizmat ko'rsatgan. Xizmat ko'rsatgan chort bu. Sen de xotin bo'lib o'ylaysan-da o'sha
hammasi tugaydi, to'y tugaydi, uyda yotib o'ylayapsan, shuncha oldimmi men deyapsan. Mana birinchi kun shunaqa, tushunyapsan, shuncha problemaga yuborsang. Ertaga borku, sen hozir yangi oila quryapsan, ertaga farzandlarga tarbiya qilishing kerak, men seni mendan shu kuningda seni shunaqa universitetga qo'yib qo'yishdi. O'shada ezib qo'yishgan. Vabshe urf-odatni gaplashaylik, mana urf-odatdan chiqib ketgan ortiqcha narsalar. O'sha mana bu meva-cheva. To'y yetib kelyapti, to'y yaqinlashyapti va men rasxodlar haqida o'ylayapman-da, masalan. Mana bu karnay, surnay tam qanaqadir ogromniy karnay surnay $500 plus kortej balobatlar kerakmi? O'rtoqlarim, mazza qilib mashina qilmay qo'yaversin. Xolagandek borsin zaksga. Nima kerak bu? I, anu narsa nima? Tipo qanaqa mashina qilasiz agar to'yingiz bo'lsa? Kelin kuyovga. Men prosta o'zimni mashinamda boraman bo'ldi. Men ham to'g'risi juda ham ekonomikni qilish yaxshi ko'raman. Menda kak bu anaqa Пати деп өтіп кетиш керек менде. Как бы бу просто отырышқа берген деп өтіп кетиш керек той. Сен қанақа планер? Ойлашыңча қанақа. Бұл мұхлистардың ярмы бар еді, үмітіңізіп кетіп алып менде қапа. Ular oddiy toyga tegin. Kortej oldin 222 ortada yurish kerak. Men ham sizga, men sizga o'xshayman, men o'zim bilmayman qaysi mashinada ketaman, lekin o'rtoqlarim bilan qaysi mashinada ketadi, hammasiga aytaman mashinada. Mashin qaytardi. Yo'q, bilasizmi nimaga? Borganman demay ular toyga qaytar tuman. Bir kun o'rtoqlarimiz begana guruh boshqa guruh o'tiribmizdi. Gapni qarang. Yaqinda to'yim. Bir oydan keyin to'yim. Hammang mashinangga migalka qo'y. Ye? Ye? Ye, sen damsan deyapsan, to'g'ri? Yo, nima beradi u migalka? Sen mashinang qanaqa damasmi? Jentroq qora. Yo, hammangda migalka bo'lsin, migalka bilan kirib kelinglar, deb keldim. Hammang kachatsaqa baqranaga o'xshab o'tsin. Yo, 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 qiti smysl. Yo, migalka nima beradi u? Ne, migalka endi mahallaga gay keldi qochinglar deb nima nima Timur sizga bor-ku migal kerak bo'lsa prosta bitta mikrofon kerak inchi deb ketasiz. Ana megafon bilan-a tushunishim mumkin qachonki kimdir masalan bolalarga aytib bolalar tipo to'yimga qora kostyum emas повседневка костюм bilan mashinalar ham qanaqadir qora klassikiy qimmat mashinalar emas Volga shmolga bo'lsin desa bu stil bo'ladi tipo tipo stil bo'ladi shunaqa. Buni tushunaman. Но томага мигалка қойш, вообще томага мигалка қойылмайды, мигалка радиатордан іше қойылады. Мен білмеймін. Қалайған нәрсе ол. Нима керек ол? Әшінде сізден сұрайтын шу нәрсе, нима керек? Жарбаға сіз нима? Мигалкада жүргендер қалмас, ФБР деп ойлайды шекілді. Мен ұпайт ең қызығы Матис қай бердім де. О Матисте нарқы деп тұрады, пашты мигалка ең қызығы. Ортақ сен келмей қойыр деген екен де, ошада. Men migalkada yurgan paytim men fikrlarim yaxshi emasdi, u to'ymas edi meni xayolim. Men o'ldim, hozir o'laman deb o'ylardim. Rossiyada yurganman men. Men tovskoy mashinaning ichida. Kстати, uchalamiz ham gastrikmiz. Ya, kстати, menga tushganmisizlar? Men mana endi men bu litsoyim azgina bo'limeni davaga o'xshaydi. Yevropeskiroq bo'lgani uchun mani biror marta lekin gay deb anaqa to'xtatmagan. Hatto ruska vobshe o'xshamaysiz. O'zingizda takoy типа bilmadim. Yo'q, men demoqchimanki, men o'zimdan qichoy yasash emas. Mana realni, men prosta kiyimim o'sha yerda zamoniga soatvestvuyet. A, biz kat chort kiyinganmiz. Возможно. Да. Возможно. Kiyim meni patentimdan bo'lardi, deb aytdi. Это я сказал. Это ты сказал. Не, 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 biz meni kiyim. В отличие от вас deb boshlamadingiz-da? Men misol uchun normal kiyinib постоянно окружениемда рус қызлар, балалар енді курсташлар билан аралашып жүрген шо. Таких проблем не было. Мен туристик билан ана киіп жүрдім. Туфли киіп жүрдім көшеде. Adidas трико билан учкур туфли киіп жүрдім. Ошанақа жүрдіңдер да. А типа университетте бұны окружениясында курсташлары болған, курсташ хамасы руску, только руслар оқиды Россияда, бата Тимур гастрик болған. Э, дело не в этом. Қайсы институтта оқығансыз? Мен Семеновская метрода институт экономики и культуры. Семеновскийда мен Макдональдс туралы фақат. Siz nima qilgansiz Rossiyada? Hamma narsa. Misol uchun? Kalam. Shu hamma sekradim, butun dunyo kalamda. Ya'ni reklama, ustachilik, как бы. Vau, sizda karyerni lestitsa pastga qarab ketgan ekan. Karyer. Ne. Kalam, reklama, ustachilik. Yo, birdaniga qilgan, tushunyapsizmi? Birinchi yo'q. Kalam, ustachilik. И реклама. Здравствуйте. Классно делаю, посмотрите, да? Kalam tushib qo'yib. Изначально kelganimda mobilniy dostavchik bo'lganman. Мобильный курьер. Грузчик. Мобильный курьер. Курьер с мобильным. Мобильный грузчик. Мобильный телефон буганы с бакой. Я платил, я харген с балтом буганы. Мобильный пи***. Нет. Я просто... Мобильный телефон. Xullas Moskvaga endi kelganman, hayron qolardim. Shunaqa magazinlar bor, har xilini bor-ku, bilasizmi? Reklamalar boshqa tipi. Megapolis. Да, intimniy magazin там. Я в жизни кин, anaqa. Uyatmasmi?
mamlaka trenerler ham borki biz sizga qizlar o'rgatadi deb qanday o'rashdi tushunyapsizmi gaplashish. Cho'q qaytdi. Urok Pikatorov bor edi. Bor, bor aka. Urok Pikatorov qayerda bo'lgan u? Moskvada bor. Moskvada bor edi aka. VKda shunda. Tasavvur qilingmi, O'zbekistonda ham shunaqa, O'zbekistonda ham shunaqa sizga o'rgatyapti. Chek o'tiribsan bolalar. Ha, bor u TikTokda O'rabek. Уже birinchi darsni imtihonda hammani qo'liga bitta pomidor bergan. Qani bitta ko'raychi pomidorni nima qilasizlar deb. Ko'rsatyapsan, qarachi pomidor. Endi sen borganmisan bunga? Ha, men borganman aka, ishni o'pitimni aytib beryapman. Mana o'sha pomidor shuning tagiga qolgan. Biz u bilan maqtaymiz de. Yo, chunki men o'zimda shunaqa istoriya bo'lganda bilmayman. Yoz, sochlar как положено kal bo'ladi, bilasizlar. Maqsad bor. To'xta, seni soching kalmi? Qora bo'ladi, soching qalin bo'ladi. Kerak-ku, to'g'rimi? Bu soch nimaga kerak? Issiq bo'lishi uchun kerak. Bilmaysizlarmi? Sovqatmaslik uchun kerak soch. Vitka emas. Xullas. Nimaga malaxovga o'xshab o'tiribsiz? Men Rishat problema Rishat qilib qo'yibdi. Jurnalist-da bari o'qigan-ku, ikkita kurs bo'lsa ham. Qiziqda menga. Haydab yuborsangam bo'ladi. O'zimiz gaplashib o'tiramiz. Qiziqchi kamerasida rasa harakat qilyapti-da. Ushlashgisiz boydan bunday gaplashyapsiz-da. Aka, bu prinsip bet qiziqmas odamlarga, aka. Meni как бы kallam ham chiroyli emas, shu betim ham chiroyli emas. Shuncha yashinyapman, tushunyapsizmi? Rabochiy stranada-da. Da, rabochiy strana. Yaxshi. Bizdan kattaroq qiz bor edi, sal endi unaqa buzuqroq qiz edi. Turkun, ha, o'tiribmiz kechqurun. Qanday ororda oyoq ishlamay qoladi? Da, shunaqa mexanik soat buzuq edi, tushunyapsizmi? Ha. 12:30 da birni ko'rsatardi menga. O'shanaqa qiz, xullas o'tiribmiz. 5-sinf mamma, 6-sinf mamma, uyimiz oldida choyxona bor, shu yerda ishlaydi u qiz. Endi katta qiz. Bir kun o'tiribdi-da, menga shunaqa savollar beryapti-da, endi sinayapti. Men hech narsani bilmayman hali umuman. Buncha. Keyin kim bo'ldi kalman? Nimani hisobi bu? O'shani ham hisobi. Keyin kalman xullas mendan so'rayapti, o'pishganmisan deb so'rayapti-da mendan. To'g'ri so'rayapti. Bu savolni eshitib shunday hayajonlanib, uje yo'q dedim. Keyin aytdi. Bu to'yur xonaga kirma, seni ko'rgataman. Bu istoriya. Vaa dedim. Keyin bir payt xonaga kiryapman. Qiz o'tiribdi endi. Professionalda tushunyapsizmi? Hamma ishini biladi. Men kiryapman. Chupa-chupslar so'rib o'tiribdim. Deb kirdim. Menga bunday qaratdi. Chupa-chupsini o'chirdi. Keyin qarochi. Shunga kirdim. Aytib beraman, endi taassurot qanaqa bo'lganini. Men yetganday bo'lyapti, tushunyapsizmi? Nima qilishni bilmayapman-da men. Asta keyin qochdimda bo'ldi dedim, boshqa safar o'zim. To'g'ri, prosto to'xtab tur, bu qanaqa izvrashchenstvo. U qiz ko'chada. Короче, siz aka qayerda yashagansiz? Mahallada, o'sha mahallada. 92-yil tug'ilgansiz-da, siz payt qizlar yubka nimaligini bilmasdi. Bitta qiz bilan tanishganman, uyimiz короче buzilgan. Muhim emas, короче, buvamnikida yashayapmiz, o'sha yerda turibdi, qo'shnisi bor, shuna qiz bilan tanishganman, bir payt ketyapmiz, o'rtog'im bilan gaplashyapmiz. O'rtog'im ham qo'shnisida, u qiz aytayapti, zo'r qiz, bu uylansa bo'ladi, tam nima qilasan o'rtog'im? Yevropiyski qiz bilanman, o'zbek qizmasi. Zo'r qiz bunga короче unaqa qilma, men rosa gazlayapti, yoshing ham katta bo'lib qoldi, o'zi ham namozxon o'rtog'im bitta, uylan. A bunda hayotida peremena kak ras, uylanmasa ham bo'ladi. Da, da, shunaqa uylaganlarim uylan deb turibdi. Har kun hovullarni supuradi, boshqa deyapti, men bo'pti deyapman. Soat 2 ko'chada gaplashib ketyapti. Xuddi shu gapni hozir gaplashib ketyapti siz bilan. Aytayapman, bo'ldi, uylanish kerak bo'lsa uylanvoraman, haqiqatdan to'g'ri gapiraysan, o'rtoq deyapman-da. Shuni o'tirib gaplashib o'tiribmiz, shu narsa haqida gaplashib o'tiribmiz. Orqamizda shuni 3 ta qiz o'tib ketyapti. Qo'lda pivolar. Hayotimda bo'lganman, Sharif aka ham biladi, chunki chaqirganmiz. Sharif akaning uyining yonida bo'lgan shu narsa. Meni uyimni yonidagi beton. Xullas, sen anaqa betonni oldiga borib yotib olishdi-da. Endi qiziqdik-ku biz ham mahallamizda bunaqa narsa bo'lmasdi. Qani kim akan deb oldiga borsak, bir payt qarasam o'sha qiz. Здравствуйте dedi. Xush kelibsiz, uyimga o'tmaysizmi kelin bo'lib? Короче, bilasizmi, orzular mana shunday sindi-da, уже qizlarga ishonch, uylanish bo'ldi. Yonidagi bola bor-ku, maqtagan bola-da. Yonidagi o'rtog'i o'sha maqtagan bola. Maqtab kelgan joyida ko'ryapti-da. Yosh bola bo'lganlaringda katta bo'lsam kim bo'laman degansizlar? Men chista o'zim endi hamma 90% shunaqa deb o'ylagan, prezident bo'laman deb o'ylardim o'zim. Men ham o'ylaganman. Prezident bo'lishni orzu qilardim. Kimga nima va'da bergansan prezident bo'lsang? Yo'q, meni tushunchamda prezident bo'lish bilasizmi qanaqa edi mana? Xohlagan magazininga kirib, xohlagan narsangni olib ketasan, xullas davlatni boshqarish kerak emas, o'zini o'zi yetkazib oladi. Xalqimmi, xalqim, prezident men. Shunday yuraman. Bolalar ko'chada velik haydab ketayotganmiz, xohlasam olib qo'yaman. Haydash bilmayman, lekin prosta olib qo'yaman. U haydamasin bo'ldi. Men haydash bilmayman-ku. Siz o'ylaganmisiz prezident bo'laman deb? Yo'q, menda unaqa narsa bo'lmagan. Endi sizlar payt o'zi doktor bo'laman deb o'ylaganmisiz? Yo'q, men kosmonavt yoshligimdan o'zim mexanik bo'laman. Chunki neft sohasida ishlaganman deb o'ylaganman. Xullas,
Endi bizda ismingiz arabcha emasmi? Yo'q, oilamizda tog'am meni neft sohasida ishlaganligi uchun menga tog'amni primer qilib ko'rsatishgan, chunki tog'am yaxshi, uspeshni odam, erishgan karyeraga. Endi men uchun odam etalon bo'ya, hozir ham shunaqa-ku. Tog'amga hamma primer qilgan uchun men tog'amga o'xshayman deb harakat qilganman yoshligimdan. Keyin ishonasizmi aka, shu 34 minutda meni hayotim o'zgarib ketib qolgan. Men uje Gubkin nomidagi neft sohasidagi litseyga kirgan bo'lganman. Dokumentimni shunday sug'urib, televideniyega o'tkazgan ayam. Onada hissiyot bor bo'lganda, shu bolam cho'tda talkovi patsan bo'lmaydi shu sohada yurib. Neftdami? Ha, neftda bistok bo'ladi deganda, shuning uchun men bu yoqqa urib-yorganda. Yana u gapga kayf qilaman haqiqatan. Ota-onalar bilasizmi, yoshlikdan o'rgatadi-ku. Hozirdan pul o'rgatmanglar deydi-ku. Ha. Tipo, hozirda pul o'rgatmanglar, 2 so'm pul berdi hozir o'zi. O'rgana olmaydi. Bolani yoshlikdan. Men nimasini o'rganay? Bolaga, yosh bolaga aytilayotgan gapni qarang. Bolaga yoshlikdan pul o'rgatma. Lekin Amerikada bir vaqtda o'zida finansiya grammatikasi degan fan bor-da. Dars beriladi maktablarda-da. Ota-onalarimiz ularda sovetskiy sistema bo'lgan, tipo ye ich ishga borib ke. Bor ishingni qil va ye ich. Shunaqa logika bo'lganda, shuning uchun ularga biror narsa deya olmaymiz. No, в принципе, hozir menimcha yoshlikdan, по-моему, pulga o'rganish kerak, chunki biz yoshlikdan pulga o'rganmaganmiz va hozirgi kunda bilmadim 5600 qaytdi-yu, 5600 dollarda bo'lsa, по-моему, как раз bir yetkazishimiz mumkindir amallab. Bizda o'zi bunaqa anolar gaplar ko'p, bilasizmi? Masalan, o'zi chekib turibdi, chekishni ko'rasiz. O'rganma degan o'g'lim. Da. Yo'qmi? Yoki qanday o'zi yosh bo'lasan, qanday tushunasan, qanday tushunmagan? Dalba yo'q deydi. Yo'q qarasan. So'kish yomon, yana so'kib qo'yadi-da. Xullas, o'rtoqlar, bu BMP kanalida birinchi test formatidagi aynan bir kun deb nomlangan loyihamiz edi, podkast desa ham bo'ladi bu narsani. Agarda sizni keyingi sonimizga qanaqa takliflaringiz bo'lsa, masalan, qaysi mavzuni olib chiqishimizni, qaysi mavzu haqida o'zimizning fikrlarimizni eshitishingiz, bir tinga qimmat fikrlarimizni eshitish xohlasangiz, albatta pastda kommentariyda yozib qoldiringlar va like bosib, do'stingizga albatta share qilib qo'yishni unutmanglar. Hammaga rahmat, oxirgacha sabr qilib, umuman yemagan yumorni taqdim qilib tomosha qilganingiz uchun. Yo'q, to'g'ri deb yumorda, bu umuman tupa gap. Ha, aytgancha, kimni mehmon sifatida ushbu stulda la mehmonni kim bo'lishini xohlaydi? Mehmon turadi shu yerda. Uvaženiy mehmonga. Ha. Prikin. Ne, seriozno, tam kimni mehmon sifatida ko'rish xohlasangiz, biz rasmini olib yemay qo'yib qo'yamiz. O'sha mehmon bo'ladi bu yerda. Xayrlashmaymiz, ko'rishguncha. Bir kun ko'rishguncha. Birinchi o'rinda bolalar, qizlar. Ko'p narsa oldinglar, prosta bo'lmaydi deb yozibman. Ben bu yazdığımı iş kılıp hemen sonra tıkır orayı.